Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli hamkasblar. Bugun biz siz bilan bog'lovchi moddalar fanining oxirgi 18-chi ma'ruzasini ko'rib chiqamiz. Unda biz asosan ishlab chiqarish sanitariyasi, texnika xavfsizligi, ekologik xavfsizlik haqida fikr yuritamiz. Bog'lovchi moddalar ishlab chiqaradigan korxonalar hammasi bog'lovchi moddalar ishlab chiqarish korxonalarida texnika xavfsizligi, ishlab chiqarish sanitariyasi qoidalariga rioya qilgan holda ish olib borishadi va shu qonun qoidalariga to'liq rioya qilishadi. Har qanday ishchi xodim ishga qabul qilinadiganlar albatta texnika xavfsizligi qoidalar bilan tanishtiriladi, ularga instruktaj o'tkazilib, tushuntirish ishlari olib boriladi va maxsus kurslarda o'qitilishadi. Instruktajlar ishlab chiqarishga kirganlarga va ishchi xodimlarga instruktajlar asosan 5 xilga bo'lib o'rganamiz. Unda birinchisi ishga qabul qilinadiganlar uchun umumiy korxona bo'yicha instruktaj. Bu instruktajda korxonani ishlab chiqarishi jarayoni, u yerdagi jihozlar, u yerdagi sexlar, sexlarda olib boriladigan ishlar va u yerda rioya qilinishi kerak bo'lgan texnik xavfsizligi to'g'risida umumiy tushunchalar beriladi. İkinci instruktajımız bu işe kabul qilinganlar üçün iş joyidagi instruktaj, yani şu işçi işe kabul qilingandan keyin qayerdan qaysi jihoz bilan ishlaydi, u yerda qanday texnika xavfsizliklar bilan tanish bo'lish kerakligi haqida instruktaj beriladi. Bu instruktajni shu sexning to'g'ridan to'g'ri boshlig'i yoki bo'lmasam boshliq o'rinbosari o'tkazadi. U yerdagi jarayonni to'liq yangi ishchi xodimga tushuntirib beriladi. Keyingi instruktajimiz bu ish joyiga keltirilgan yangi jihozlar haqida instruktaj. Bu instruktaj bilan butun sex yoki zavodning to'liq ishchi xodimlari uchun ishchi xodimlariga tushuntiriladi, instruktaj olib boriladi. Bu yangi jihozning afzalliklari va u yerda rioya qilish kerak bo'lgan texnika xavfsizligi to'g'risida umumiy ma'lumotlar beriladi. Keyingi 4-chi instruktajimiz bu navbatdagi instruktajlar bo'lib, sexdagi, zavoddagi har bir ishchi xodim har 6 oyda, 1 yilda qayta instruktaj o'tkaziladi. Bu instruktajda korxonaga kirgan yangiliklar, yangi jihozlar, yangi qonun qoidalar haqida umumiy tushunchalar beriladi. 5-chi instruktajimiz bu biron bir korxonada, biron bir shu zavodga yaqinroq turdosh korxonalarda yoki shu korxonaning o'zida biron bir baxtsiz hodisa bo'lsa, shu haqida navbatdan tashqari instruktaj o'tkaziladi. Har bir instruktaj yetakchi mutaxassislar tomonidan olib boriladi va olib borilganligi haqida har bir zavodning, undan keyin sexning birinchi, ikkinchi instruktaj jurnaliga qayd etilib, instruktaj o'tkazilgan sana belgilanib, instruktaj oluvchi va instruktaj beruvchilarning ismi sharifi yozilib, ular tanishganligi haqida imzo qo'yishadi. Va shu yerda ishchi xodimni
texnika xavfsizligi rioya qilayotganligi haqida doimiy nazorat olib borib turiladi va agarda shu holat buzilsa unga ogohlantirishlar beriladi. Karxonada ish holati yaxshi ketishligi, xodimlar sog'lom bo'lishligi uchun ishlab chiqarish sanitariyasi ga ahamiyat berish kerak bo'ladi. Karxonada xavfsizlikni ta'minlash maqsadida xavfli odam sog'ligiga xavf keltirishi mumkin bo'lgan joylar to'siladi. To'siq bilan bekitiladi. Va u yerga odamlarning kirishiga ruxsat etilmaydi. Shu bilan birgalikda elektr jihozlari, har qanday elektr jihozlari yerga ulanish, ya'ni zazemleniye tarmog'iga ulanish ko'zda tutiladi va shuni amalga oshiriladi. Chang chiqishi mumkin bo'lgan joylar germetik bekitilib, shovqin mexanizmlari shovqinni pasaytirish chora-tadbirlari ko'rilishi shart. Ishlab chiqarish sexlari tabiiy va sun'iy yoritilgan bo'lishi talab etiladi. Tabiiy yorug'lar yondan baland imoratning tomidan tushirishi bilan birgalikda ular sun'iy yoritilishi ham kerak bo'ladi. Yoritishlar o'z o'rnida umumiy va mahalliy bo'lib, ikkalasi ham bir paytda ishlashi shart. Miyor bo'yicha odamlar ishlaydigan joylarda havodagi chang miqdori har qanday chang miqdori 0,04 mg metr kub havoda bo'lishini ta'minlab, u yerdagi shovqin darajasi 90 dB'dan oshmasligini ta'minlash zarur bo'ladi. Uni bajarish uchun chang chiqishi mumkin bo'lgan joylar germetik yopilib, shovqin chiqarishi ehtimolligi bor mexanizmlar shovqin izolyatsiyasi bilan himoya qilinadi, ish joylari shu himoya bilan himoyalanadi. Ish joyidagi yoritilish darajasi 300 lyuksdan kam bo'lmasligi shart. Va ularni ta'minlab turish uchun mahalliy va umumiy yoritish tizimidan foydalaniladi. Har qanday korxona o'zining ishchi xodimlariga maxsus kiyim bosh, oyoq kiyimi, qo'lqoplar, quloqchinlar bilan ta'minlaydi va ularni shu ishchi kiyimida yurishini nazorat qilib turishadi. Har qanday korxona ishlab bo'lgandan keyin qandaydir tabiiy mahsulotlardan foydalaniladi. Konlardan foydalaniladi. Bu konlar ma'lum bir muddat o'tgandan keyin zaxirasi, xomashyo zaxirasi tugashi tugashi, uni qaytadan ishlatib bo'lmaslik holati bo'lgan bir paytda u karyerlar o'z o'rnida rekultivatsiya qilinib, ya'ni ustiga ekin ekilishi mumkin bo'lgan tuproq to'kilib, xalq xo'jaligi foydalanishga qayta topshiriladi. Korxona hududi albatta o'z o'rnida ekologik holatni yaxshilab turish maqsadida ko'kalamzorlashtiriladi va tozalik saqlanadi. Agarda biz mana shu yuqoridagi keltirilgan ishlab chiqarish sanitariyasi, texnika, ekologik xavfsizliklarni rioya qiladigan bo'lsak, korxonamiz uzoq muddat yaxshi ishlashi bilan birgalikda undagi ishlayotgan xodimlarning sog'ligi yaxshi bo'lib, qarilik
gençlerin sürüş holatı geçip yetip gelişi gözde tutuladı. Şu bilen biz bilen bugün bu yılgi bağlıcı modeller fanını toluk ötüp bölgeliğimiz bilen sizlerine itibar ingizini karatgenliğiniz için rahmet. Siz bilen keyingi illerde boş keyingi mavzularda uçraşganimizçe salih salamatlik işlerizge muvaffaqiyet tilab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.